Masters müsabakasını muvaffaqiyatli yakunlagan judochilarimiz yurtimizga qaytib kelishdi. Futzalchilarimiz Finlandiyaga qarshi kechgan o'rtoqlik o'yinida durang natija qayd etishdi. Dasturimizda sport xabarlari. Vengriya mezbonligida o'tgan judo bo'yicha Masters musobaqasi sport ixlosmandlari qalbida yaxshi xotiralar bilan saqlanib qoladigan bo'ldi. Dunyoning eng kuchli judochilarini bir manzilda jam qilgan ushbu nufuzli turnirda sportchilarimiz tomonidan bir qator tarixiy natijalar qayd etilganidan xabaringiz bor albatta. Xususan ushbu turnirda 12 yil kutilgan oltin medal qo'lga kiritildi. Sportchilarimiz jahon reytingidagi o'z o'rinlarini yaxshilab olishdi. Musobaqada munosib ishtirok etib turnirni muvaffaqiyatli yakunlagan judochilarimiz bugun yurtimizga qaytib kelishdi. Karnay surnay sadolari ostida sportchilarimiz Toshkent xalqaro aeroportida tantanali qarshi olindi. Onalarga qiyin natijalarni ko'rib turish. Bir men bo'lsam, o'zimda oladigan bo'lsam, ko'ra olmayman. Kuzatib turaman, naryaqda turib duo qilib turamiz. Xursandchiligimni endi his qilishim qiyin. Yana bir quvonarli jihat, Xalqaro dzyudo federatsiyasi tomonidan sportchilarning yangilangan reytingi e'lon qilindi. Reytingga e'tibor qaratilsa, litsenzion hududdan joy olgan sportchilarimiz bittaga ko'payib, ularning soni 18 taga yetdi. Musobaqada kuchli 7likdan joy olgan umidli sportchimiz Jahongir Mamat Rahimov katta o'sishga erishib, 20-pog'onaga ko'tarilib oldi.